Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Umringizni 35 yilga uzaytirishni xohlaysizmi? Unda quyidagi maslahatlarimizga amal qiling. Doimiy jismoniy faollik bilan shug'ullansangiz, ya'ni fizkultura qilsangiz, umringizga 5 yil qo'shiladi. Umringiz mobaynida ko'proq yong'oq yesangiz, umr uzayishiga 3 yil qo'shiladi. Tana vaznini nazorat qilish esa sizga 3 yil bag'ishlaydi. Xursandchilik va pozitiv fikrlash umrni 7 yilga uzayishini ta'minlaydi. Kundalik ratsioningizda ko'proq ham sabzavotlar iste'mol qilsangiz, umringiz 2 yilga uzayadi. Umr uzayishida og'iz bo'shlig'i gigiyenasi ham muhim hisoblanadi. Bu sizga 6 yil qo'shib beradi. Doim ham o'tirib ishlamang, turgan holda ishlash ham umr uzayishiga sababchi bo'lib, 2 yil uzayadi umringiz. Hayotingizda do'stlaringizning ko'p bo'lishi umringiz uzun bo'lishiga 7 yil qo'shadi. Bularni barchasini hisoblasangiz, 35 yil kelib chiqadi. Demak, ushbu maslahatlarimizga amal qiling va uzoq umr ko'ring. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.